العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، الله سبحانه وتعالى دا مدد سورة بس هداية درس مزدوم الترامز. باب كفالة العبد وعنه. qulni kafolatga olishi va quldan kafolatga olish. qulni kafolatga olish deganida, ya'ni qul kafil bo'lishi va quldan kafil bo'lish. va man domina an abdin malan, kim bir quldan bir molni kafolatga olsa, ya'ni shu qulni bo'ynidagi pulga men javob beraman deyaptida bir kishi. la yajibu alayhi hatta ya'tiq, unga vojib bo'lmaydi, hatto u qul ozod bo'lmaguncha unga vojib bo'lmay turadi. ya'ni masalan odil qul, azizni quli, men aytyapmanki odilni bo'ynidagi qarziga men javobgarman dedim, u qanday bo'ladi? u qarzdagi odil qanday qarzib qolishi mumkin? masalan mahjur holatda bir narsa qilgan, birovni bir narsasi sindirib kelgan, o'shanda o'zini bo'yniga tushib qolgan narsasi bo'ladida. o'sha o'zini bo'yniga tushib qolgan narsasi bo'lgan paytda men uni to'layman desam, agar to'layman desam, to odil ozod bo'lmaguncha menga vojib emas berish. chunki hozir bersam kimga o'tadi? u sayidga o'tadi. shuning uchun u avval o'zi alohida chiqib olguncha. valam yusammi halan, ya'ni malan, yo bunaqa ekan bu. la yajibu degani molni sifati qilib aytamiz. ya'ni kim bir qulni molini nima qilsa kafolatga olsa, qanaqa molni? la yajibu alayhi hatta yati, hatto ozod bo'lguncha vojib bo'lmayotgan molni. ozod bo'lguncha vojib bo'lmayotgan mol. valam yusammi halan vala g'ayrahu, u hozir beraman bermayman degan narsani aytmagan bo'lsa, fahu halun, u hozir berish kerak bo'ladi. ya'ni nima, la yajibu alayhi hatta yatiq, hatto ozod bo'lguncha vojib bo'lmayotgan molni kafolatga olgan. shunda aytyaptiki, qarang, misalul mali allazi la yajibu alal abdi hatta yatiq ka an yuqirra bi istihlaki malin fayukazzibuhu al mawla. bir molni ishlatib yuborganligini aytadi, mavlo uni yolg'onchi deydi, mavlo uni tanomaydi. yoki bo'lmasa bir inson unga qarz beradi, yoki bo'lmasa av yabi'uhu wa huwa mahjur, uni mahjur holatda uni sotadi. fa innahu la yajibu alayhi illa ba'da itqihi, bunaqangi narsalar faqat ozod bo'lgandan keyin o'zi to'laydi. va kada idha udi'a shay'an fastahlakahu, bir narsa birov bitta narsa bergan, yeb qo'ygan u qul, o'shanday paytda ham sayid to'lamaydi, u to'laydi, uni o'zi to'laydi. qachon to'laydi? uni raqobasida turadi. raqobasi qachon ozod bo'ladi, keyin to'laydi. tushunarlimi masala surati? aytyaptiki, bir qul, qulni masalan qarzi bor, u shunaqangi qarzki ozod bo'lgandan keyin to'laydi, hozir vojib emas. masalan qanaqangi qarzki u hozir vojib emasda, ozod bo'lgandan keyin to'laydi deganiga aytyaptiki, masalan odil azizdan bir narsasini olib ishlatib yuborgan, telefonni olib sindirib qo'yandim deyapti, masalan olib yo'qotib yuborganman deyapti. u so'rab kelsa, men uni mavlosi bo'lsam, mavlosi aytyapti, yo bekor gap deyapti, yolg'on gapiryapsan deyapti. ya'ni bu uni tanomadimda men, tanomasam buni nimasi, davo puli nima, kimda qoladi? odilni bo'ynida qoladi. bu qachon ozod bo'lsa to'laydi uni, men uni tanomayman uni. yoki bo'lmasa bir odam qul, meni qulimga omonat bitta narsa bergan, yeb qo'ygan u, yeb qo'ygan, endi men nima to'lashim kerak uni? o'shanday bo'layotgan bo'lsa bo'ldi, o'shani raqobasida turadi, qachonki bu ozod bo'lsa to'laydi. ha xohlasam tan olsam, agar qulni olib chiqib ketishga haqqi bo'ladida uni, agar men tan olsam, agar qulni olib chiqib ketadi yoki bo'lmasa pulni ber deydi, unda muammo yo'q. hozir endi bir odam kafil chiqyaptidan keyin o'sha haligi hozir berish kerak bo'lmagan puli borku, o'shani men kafilman dedi bir odam, kafil bo'lib, lekin o'sha kafil bo'lgan paytda aytmadiki bir hozir beraman yo keyin beraman degan gap bo'lmadi, bo'ldi men kafilman deb qo'ydida mutlaqo. o'shanday deb qo'ysa, endi kafilmisan ber deyiladi deyapti. tushunarlimi surat? ya'ni fahu hal degan, li'annal mala halun alayhi liwujudi sabab, chunki mol unga hozir berish kerak bo'lib turibdi, sababi borligi uchun va zimma qabul qilganligi uchun. ya'ni qul bo'lsa ham baribir zimmada, odamda baribir,
zimmasi qabul qilgani uchun. Masalan, zimma qabul qilmasligi qanday bo'ladi? Masalan, hayvonda zimmasi yo'q. Masalan, zimmalar haqida usul fiqhda mavzuiy nimasida zimmalar haqida o'rgatiladi-ku. Zimma deganda komil zimma bor, noqis zimma bor, umuman zimma yo'q, hayvonda zimmasi yo'q. Mana ho'kiz mendan qarzdor demaysiz, ko'p ho'kiz ko'rsatib. Yo, meni shohlagan undan o'cha olishim kerak demaysiz. Ya'ni bu qabuli zimma degan zimma uni qabul qiladi. Zimmasi quldiki. Illa annahu la yutalabu li usratihi, lekin u kambag'al bo'lganligi uchun, qiyin bo'lganligi uchun undan talab qilinmay turadi. Ya'ni qul deyapti-da. Nimasidan oladi uni? Hech narsasi bo'lmasa uni. Iz jami'u ma fi yadihi, uni quldagi hamma narsa Mavlonaning mulki, hatto ustak kiyimlari ham Mavlonanikida uni. Uni hech narsasi o'ziniki emas, faqat yegani o'ziniki bo'ladi uni. Yegan qonga kirganini Mavlo olinmaydi uni. Valam yardo bi ta'alluqihi bihi. Demak, unga ta'alluq bo'lishiga unga rozi bo'lmagan. Val kafilu g'ayru muhsir. Kafil bo'lsa muhsir emas. Ya'ni man qiluvchi narsa yo'q deyapti-da undan qutqarib olish uchun. Fasara kama ida kafala an g'oibin aw muflasin. Xuddiki bir odam bir g'oyib yo'q odamdan kafil bo'lgan yoki muflis deb topilgan odamdan kafil bo'lgan odam hozir berish kerakmi? Masalan, bir g'oyibni kafiliman men desam, hozir berishim kerakmi? Albatta hozir berishim kerak. Yoki bir muflis bankrot bo'lgan odamni muflas degani, ya'ni uni muflis hukm chiqarilgan. O'sha odamni men kafilman desam, hozir berishim kerak bo'ladi. Uni muflas odamdan qachon u boyisa olinadi-ku o'zi aslida. O'sha boyisa olinadi. U boyisa olinadi, kafilam u boyisa keyin beraman demayman-ku men. Hozir berishim kerak, keyin u o'zim o'sha muflasdan qanday qilib olaman, o'zim muammom bo'ladi bu. Bi xilofi daynil muajjal, muajjal qarzni kafolatga olish bunaqa emas, chunki u li annahu mutaakhir bi muakhir. Chunki u mutaakhir keyin keladi muakhir bilan. Muakhir nima edi? Ta'jil. Ya'ni muakhir bilan muakhir degan ta'jil, o'sha egasi unga ajal belgilab bergani. Muhlat belgilab berishligi bilan u kechikadi. Demak, muajjal bo'lgan qarzda masalan bir odam qarz 1 yildan keyin beraman deb olgan. O'shanga men kafilman desam, hozir berdingmi yo 1 yildan keyin beramanmi? 1 yildan keyin beraman. U boshqa. Ammo bu yerda bo'lsa, bu qulniki hozir berish kerak bo'lmagan narsasini kafil bo'lsa, hozir ber deyiladi. Ha? Moni ketgan bo'ladi deyapti. Moni ketgan bo'ladi. Summa ida adda raja'a ala al-abdi ba'da al-itq. Keyin agar berayotgan bo'lsa, ado qilayotgan bo'lsa, bu ozod bo'lgandan keyin qulga qaytadi. Ozod bo'lgandan keyin bu kafil odam beradi-da, keyin ozod bo'lgandan keyin endi u eslaysanmi, senga men kafil bo'lib pul beruvdim, o'shani ber deb boradi. Ozod bo'lmasa qiyomatga qolib ketadi keyin. Tabarruq qilgan bo'ladi-da endi bu odam. Tabarruq qilgan bo'ladi. Lianna taliba la yarji'u alayhi illa ba'da al-itq. Chunki talib unga qaytmaydi, illa qachon qaytadi? Itqdan keyin qaytadi. U haligi talibni kim o'zi asli haqqi shu yerda. Aslali qul undan qarzdor bo'lib qolgan odami bor-ku. Qachon olardi bundan? Ozod bo'lsa olardi. Endi bu uchun men hozir to'lab olsam, men endi uni o'rniga men o'tib qoldim-da endi. Demak, talibni o'rnida uniga o'tib qoldi mutolabada. Ozod bo'lgandan keyin olaman. Fakadal kafilu li qiyamihi maqomahu. Ha? Hammasi nimasida? Ammo mana shunaqa qarzlari bor, o'zi to'laydi. Yoki jinoyat qilsa masalan. Jinoyatga iqror bo'lsa u odam. O'shasini ham to'lamaydi. Iqror bo'lsa, mana shu qanaqa hozir men ism kelmay qoldi. Hozir mana tayyor misol turibdi oldimizda. Istihlok masalan. Birovniki noga yoki kama iza udi'a fastahlak. Ya'ni bir narsa omonatga qo'yildi, keyin u odam ishlatib yubordi. O'shanday holatlarda men tanomayapman-da buni. Men tanomayapman. Agar tanosam, men haqiqatdan o'shanday qilib yubordi desam, u kelgan odamlar qulni o'zini olib ketishi mumkin uni raqobasini. Raqobasini olib ketadi yoki bo'lmasa mendan ber deydi-da, talab qiladi. Yo'q, yo'q qoladi-da, birov uchun birov pul to'lamaydi-da. Ha. Olmaydi. Ololmaydi shunday. Men uni tanamasam uni qanday oladi? Birovdan birov pul ololmaydi-da tanamasa. Xo'p. Qala va man idda'a ala 'abdin malan. Kimki bir qulni zimmasida mol bor deb da'vo qilsa va kafala lahu rajulun bi nafsihi. Va bir odam unga bi nafsihi uni nafsini kafolatga olsa, kafilun bi nafs bor-u. O'sha shu odamga men javob beraman. Fa matal 'abdu va qul o'lib qolsa kafil bari bo'ladi.
chunki bu kafil nimani kafolatga oldi, moldimi yo uni nafsinimi? Nafsini. Nafsi o'ldi. Nima javob ber? Nafsi qul o'ldi, endi pulni ber deyolmaydi. Bu nafsini kafolatga olgan odam nima qilib beraydi uni? Olib kelib beraydi bo'ldi. Endi o'lib qoldi, mahali yo'q. Bo'ldi, mahali yo'q bo'lgandan keyin soqit bo'ladi. Libaratil asil, asilni bari bo'lganligi uchun. Kama ida kana al-makfulu anhu bi nafsihi hurran. Xuddiki masalan iza kana al-makfulu anhu bi nafsihi, ya'ni undan uni nafsi kafolatga olingan odam hur bo'lsa ham xuddi shunday. Hur bo'lsa-da o'lib qolsa. Masalan men kafolatga olganman, uni nafsini kafolatga olganman. Masalan Odilni nafsini men kafolatga olganman. Javob beraman shu odamga deganman-da, keyin o'lib qolsa. Nima bo'ladi? Bo'ldi, soqit bo'ladi. Nima qilamiz endi? O'lgan odamni qanday olib kelish iloji bor? Pulini to'laysan sen endi. Desa, pulni men bo'ynimga olganim yo'qdim. Men kafolatim bil nafsda olganman, kafolatim bil mal qilmaganman. Olib kelib beraman deganman, tirik bo'lganda olib kelib berardim. O'shanda ham agar ojiz bo'lsam, unda ham meni ushlab javobgar qila olmaydi masalan. Masalan, g'ayba munqati'a bu yo'qolib qolgan bo'lsa, haqiqatan ham men uni topa olmayotgan bo'lsam, uni o'tdi-ku unaqa narsalarni. Qala fa inidda'a raqabatal abdi. Agarda bir odam abdni raqobasini da'vo qilsa, fa kafala bihi rajul. Uni bir odam kafolatga olsa, fa matal abdu. Qul o'lib qolsa, fa aqama al mudda'i al bayinata annahu kana lahu. U bayinat olib keldiki, bu meniki edi degan bayinat olib kelsa, kafil uni qiymatini to'laydi. Chunki uni raqobasi, chunki raqobasini da'vo qilayotgan narsa bu molni da'vo qilgan bo'ladi. Bu men javob beraman degani, bu molni men javob beraman degani. Haqiqatan ham u keyin bayonot olib kelsa, shuniki deb turib to'lash kerak bo'ladi. Tushunarlimi? Masala surati, masalan men boryapman-da, mana pazdi men qulim edi, qulim debman. Raqabata abdi degani qulni raqobasini debman. Keyin bir odam aytdiki, "Yo'q, men shunga men kafilman shunga" dedi. Bu endi inkor qilyapti-da bu. Inkor qilyapti. Bir odam men kafilman shunga degan edi. Men kafilman dedi, keyin orada bu qul o'lib qoldi. Keyin men bayonot olib keldim, mudda'i bayonot olib keldi, haqiqatan shu meni qulim ekanligini hujjatini ko'rsatsam, endi kafilga javob bersin, kafil deying desak, kafil nima qilish kerak deyapmiz? Uni qiymatini beradi, qulni qiymatini beradi. U kafil o'zi aslida qulga kafil odam aslida nima qilish kerak edi? Qulni menga olib kelib berish kerak edi-ku. Qulni olib kelib berish kerak edi. Endi qulni olib kela olmaydi, o'ldimi? Uni qiymatini olib kelib beradi. Chunki li anna ala al mawla raddaha ala wajhin yakhlufuha qiymatuha. Chunki mavloga vojib bo'ladi uni qaytarish. Mavlo uni nima qilish kerak? Qaytarishga shunday vajhga ko'raki raddu ala wajhin yakhlufuha qiymatuha. Uni qiymati unni bosadigan qilib qaytarish kerak. Wa qad iltazama al kafilu zalik. Kafil mana shuni nima qildi? Bo'yniga oldi. Ya'ni yo o'zini olib kelish kerak, agar o'zi bo'lmasa qiymatini olib kelish kerak. Shunaqa narsa vojib bo'lgan. Chunki bu yerda hozir qul degani mol deganida bu yerda. Mol odam e'tibori bilan bo'lyapti. Va ba'dal maut tabqal qiymatu vajibatan alal asil. O'lgandan keyin, ba'dal maut o'lgandan keyin qiymat asilga vojib bo'lib qolaveradi. Asilning zimmasiga vojib bo'lib qolaveradi. Fakada alal kafil, kafilga ham xuddi shunday vojib bo'ladi. Bi xilafil avval. Avvalgisi bunaqa emas. Avvalgi masala bunaqa emas. Bu yerda hozir avvalgi masalada molni kafolatga oldimi yoki nafsnimi? Nafs endi bu yerda bo'lsa, hozir molni kafolatga olgandek bo'lyapti-da. Uni raqobasiga da'vo uni raqobasiga bo'ldi, kafolat o'shanga bo'ldi. Demak, bu o'lib qolayotgan bo'lsa, go'yoki men bir mashinni kafolatga oldim-da, shu mashinni o'g'irib ketdi. Endi mashinni o'zini olib kelib berishim kerak, o'zini olib kela olmasam nima qilaman? Qiymatini berishim kerak. Shuning uchun tepadagidan farqi, u tepadagi oldingi masala kafolatun bin nafsu. Qala va iza kafala al-abdu an mawlahu bi amrihi. Agarda qul mavlosidan mavloni amri bilan kafolatga bu kafil bo'lsa, qul mavlosiga kafil bo'lyapti. Mavlo aytgan, sen meni kafilim bo'lgin deb turib aytgan qulga. Keyin u qul ozod bo'lganda, keyin ado qilgan o'sha kafolatdan olgan narsasini mavlodan ado qilgan. Yoki bu masalan u kana al-mawla kafala anhu, mavlo quliga kafil bo'lgan, fa addahu ba'da al-itq va ozod bo'lgandan keyin nima qilgan? Mavlo bergan. O'shanda ulardan hech birisi bir-biriga qayta olmaydi. Beruvdim senga ber deb. Ya'ni bu qul paytida kafolatga olgan mavloni
va ozod bo'lgandan keyin to'layapti uni. Va aksi ham mavlo buni qul paytida kafolatga olganda bu ozod bo'lib ketgandan keyin to'layapti. U kafil bo'lgan paytidagi holati qanaqa holat u? O'ziga o'zi kafilligida endi bu. O'sha uchun. Shuning uchun bu qaytalmaydi. O'sha kafillik hech qachon buni to'g'riga aylanib qolmaydi. Va qala Zufar yarja. Zufar aytdiki qayta. Bunday olsangiz o'zi aslida kafilman degan odam ozod bo'lgandan keyin bersa haqiqatdan kafolatga to'g'ri keladi. Ha. Ikkala suratda ham ozod bo'lgandan keyin kafolat bu mavlo masalan meni qulim meni kafilim bo'layotgan bo'lsa noto'g'ri bo'lgan bilan ozod bo'lgandan keyin kafilligi to'g'ri bo'ladi. Lekin o'zi aslida Zufarda o'zini asli noto'g'ri boshlangan narsa layin qolay bu sahihan. O'sha hamma masalada shunaqa deb kelyapti u kishi. Layin qolay bu sahihan. Lekin ajib bu masalada qaytayapti deyaptilar o'zini asliga. Balki biz tushunmayapmiz bu masalani. Zufar rahimahullohni aslisidan o'rgangan narsamizga teskari hoz berdi. Noto'g'ri boshlangan narsa sahih bo'lmaydi. Demak bu kishining nazarida bu to'g'ri boshlangan. Faqat bu yerda mone bor edi. U ketdi, ozod bo'ldi. Bo'ldi bir-biriga boshqa odamdan farqsiz o'laroq o'taveradi bu narsa. Ma'nal vajhil avval avvalgi vajhni ma'nosi an la yakuna alal abdi daynun qulni ustida dayn bo'lmasinki hatta tasihu kafalatuhu bil mali anil mawla hatto mavlodan bir molni kafolatga olish sahih bo'lish uchun ida kana bi amrihi agar amri bilan bo'lsa agar dayni bo'layotgan bo'lsa u qul boshqani qul hisoblanadi-da mavloniki emas u qul shuning uchun ham unga o'tmaydi amma kafalatuhu anil abd ammo mavloni abddan kafolatga olishi ala kulli hal sahih bo'ladi xo'p lahu zufarda vajhi bo'ladigan annahu tahaqqaqa al mujib li rujo qaytish uchun vojib qiluvchi narsa aniq bo'ldi. U qaytish u nima? Kafolat, u kafolatni aniq kafolatini to'lab berdi. Nima man qiladi borib endi so'rashdan va hul kafolat bi amrihi. Wal mani'u wa huwa riq. Va mani ham nima mani riq vaqt zal. Mani bor edi, u ketdi. Demak, o'zi mujib topildi. Mani bor edi, ketdi. Demak, hukm chiqadi, iloji yo'q. to'lab berdi borsa bo'ladi. Valana bizniki bo'lmaydigan annaha vaqoat g'ayra mujibatin lirruju. Bu o'zi kafolat boshdan bosh rujuni vojib qilmaydigan bo'lib bog'landi. Qanaqasiga sayyid o'zini quliga kafil bo'ladi, qanday qilib turib qul o'zini sayyidiga kafil bo'ladi? Bu narsa hech qanday to'g'ri bo'lib bog'lanmadi degandim de aytgan. Li'annal mawla la yastawjibu ala abdihi daynan. Chunki mavlo o'zini quliga daynni vojib qila olmaydi. Mavlo o'zini quliga daynni vojib qilolmaydi. Va kadal abdu ala mavlahu. Xuddi shuningdek qul ham mavlosiga daynni vojib qilolmaydi. Fala tanqalibu mujibatan abadan. Hech qachon u mujibga aylanib qolmaydi endi. Mujib pas bu boshlangan narsa mujibga aylanib qolmaydi. Kaman kafala an g'ayrihi. Xuddi bir odam o'zidan boshqani bi'g'ayri amrihi uni amrisiz kafolatga olsa-da keyin ijozat bersa, mayli desa. Keyin mayli desa bu seni amring bilan bo'ldi deganiga kirib qolmaydi. Ha? Masalan men Odilni kafili bo'ldim. Aytdimki, bo'ldi, mana Odildan qarzini so'rab yuribdi, ber deb. Qarz egasiga aytdimki, bo'ldi, men kafilman shu bolaga dedim. Shu odamga men kafilman desam Odil bilmaydi buni. O'shanday bo'lib agar pulni to'lavorsam Odilga bora olamanmi to'la deb? Yo'q, tabarruq bo'ldi, to'g'rimi? Demak, endi men kafilman deganimni Odil bilib qoldi. Kafilim bo'pti ekan, rahmat kafilim bo'psiz ekan, xursand bo'ldim eshitib desa. Ijozat berdi deganida. Keyin men qarzni to'lab olsam, endi ber, kecha sen xursand bo'lib yuroding-ku desam, men yo men senga amr qilganim yo'q edim, kafilim bo'l deganim yo'q edim deyishi mumkinmi yo'qmi? Mumkin o'sha turish turaveradi. Chunki hech qachon mendan talab qilmaganki, kafilim bo'l deb. Shunaqa aytmoqchiki, ya'ni nima bo'lganda mujib bu bog'lanmagan narsa abadan mujibga aylanib qolmaydi. Bir qarashda shunday, bir qarashda Zufarda aytganidek mujib bu bog'lanmadi deya olmaymiz, mujib bu bog'landi, gap shunda-da. Lekin bu yerda mani bor edi. Riq. Mani ketdi, mujibligi qoladi. Hech qanday bu yerda man qiluvchi narsa uchun odam u baribir bir-birini kafolatga olsa bo'ladi deydi. Bu yerda muammo nimada? Uni qul ekanligida-da, qul bilan mavlo o'rtasidagi muomala boshqa odamlardagi muomaladan farqli.
shuning uchun zakotini quliga berilmaydiku odam, zakotini quliga berilmaydi, o'ziga bergan deb qoladi. Shunday qala vala tajuzul kafalatu bimalil kitaba. Xo'p, kafolat kitobat molini kafolatga olish joiz bo'lmaydi. Hurrun takaffala bihi aw abdun. Uni hur odam kafolatga olsin, abd olsin. Endi hurku bo'lmagandan keyin abdku avlo bo'lmaydi deganda o'zi asli. Kitobatni, chunki kitobatni moli sahih deymi, sahih deymi emasmi? Sahih deymi emas dedik-da uni. Qanaqa dayin u? Masalan, meni qulim menga pul olib beraman. Shu o'sha pulni olib bersam, men ozodman deb kelishdi men bilan. Bo'pti, o'sha qulni zimmasida menga qancha pul bor, to'g'rimi? Menga pul bor. O'shani u mendan qarz, u mendan deb yuraman o'zimcha men. U mendan qarz deb yuraman. Agar u o'lib qolsa, u qarzdor o'lib ketadi endi. Shundaymi? Agar u o'lib qolsa, qiyomat kuni qarzimni bersin deb talab qila olamanmi men? Yo'q-da. Demak, sahih deyim emas u. Yoki bo'lmasa bo'ldi, men bermayman qarz parda hech qanaqangi desa, ishtima qila olmayman, bo'ldi, qullikka qayt deyman. O'zim ham o'shani xohlab turuvdim deydi u. Bo'ldi shu bilan yo'q. Dayin o'zi yo'q, havoga uchib ketayotgan narsa. Ya'ni ala sharafi suqutda turgan narsada bu. Bir qarasangiz dayin berish kerak. Bir qarasangiz Allohu alam. Shuning uchun sahih dayin demaymiz uni. Kafolatga olgan narsa bir tayin tuturuqli narsa bo'lishi kerak deganida. Shuning uchun nimani kafolat kitobatni molini kafolatga olmaydi. Annahu daynun sabata ma'al munafi. Chunki bu dayin nima bilan bo'lgan? Bu munofi bilan bo'lgan. Ya'ni bu yerda teskari narsa bor. U nima? Teskari narsa deyapti. Uni qulni sayyidga, mukotib sayyidga abdiyati, qulligi. U qul bo'lgandan keyin hech qachon qul sayyididan qarz qolmaydi, qarz bo'lmaydi o'z aslida. Endi bu yerda qarz deyildi ehtiyoj borligi uchun, ozod bo'lib ketishga yo'l ochilishligi uchun. Shuning uchun munofi bor. Fala yazharu fi haqqi sihatil kafala. Kafolatni sahih bo'lish haqida bu narsa ko'rinmaydi. Vali annahu law ajjaza nafsahu saqat. Chunki bu odam agar o'zini o'zi ojiz desa oqtib ketadi. Haligi qul o'zini o'zi ojizga chiqarib bo'ldi, men bera olmas ekanman pulni. Bundan keyin o'ylab qarasam o'zi qullik tinchagan menga desa, nima bo'ladi? Soqtib ketadi. Wala yumkinu isbatuhu ala hadal wajhi. Endi bu vajhga ko'ra buni isbotlash, ya'ni bu qarzni isbotlash kafilni zimmasida bu vajhga ko'ra isbotlash mumkin bo'lmaydi. Ya'ni kafilga kafil bo'lib turgan keyin agarda ojiz bo'lib qolsa yo'qolib ketishi mumkin degan narsa bo'lmaydi. Shuning uchun ham kafolatga olinganda dayin sahih dayin bo'lishi kerak. Tuturuqlik bir nima deydi, aniq qarz bo'lishi kerak. O'shani o'sha narsa unday bo'lmasa, haligi xuddiki hozir mukotabni zimmasidagi chala yarim bo'lgan dayinni nimaga olib bera olmayapti deyapti kafilga, xuddi shu yo'sinda kafilni bo'yniga qo'yib bo'lmaydi. Chunki kafilni holati boshqa. Bu qulni alohida holati bor uni mukotab qulni. Va isbatuhu mutlaqan yunafi ma'na dom. Uni mutlaq isbotlashlik, ya'ni mutlaq isbotlash bu dom ma'nosiga teskari bo'ladi. Li'anna min shartihi al-ittihad. Chunki domni sharti, ya'ni o'zi asli kafolatni nimasi dom dedik-ku lug'atdan. Domni sharti ittihad bir xil bo'lish kerak. Hozir qulga qanday sobit bo'lgan bo'lsa, qanday bunga ham shunday bo'lishi kerak. Demak, buni zimmasini buni zimmasiga qo'shadi deb bu qo'shib ham bo'lmaydi. Ya'ni bu mutlaqan yunafi ma'na dom. Dom ma'nosiga teskari bo'ladi. Ya'ni mayli deb isbotlab qo'yaversak, shundoq bo'lsa ham mayli isbotlab qo'yaveraylik, bu qarzib tursin desak, bu yerda dom ma'nosi chiqmaydi. Nima uchun dom ma'nosi chiqmaydi? Chunki bir-biriga o'xshamaydi bular. Buniki bilan buniki teskari. Va badalu si'aya kamalil kitaba. Si'oyatni badali ham xuddiki kitobatni moliga o'xshaydi, joiz emasligida Abu Hanifaning so'zida. Ya'ni kitobatni molini kafolatga olib bo'lmagani kabi si'oyatni badalini ham olib bo'lmaydi. Li'annahu kal mukatabi indahu Abu Hanifada ya'ni Abdul Mustas'a bo'lgan harakat ishlatiladigan qul mukatabga o'xshaydi. Ya'ni qachon si'oyat qilinadi qulga? Si'oyatga masalan bitta qul ikki kishini o'rtasida, masalan ikkovimizni o'rtamizda bitta qulimiz bor. Men o'zimni nasibamni ozod qilib o'zimni nasibamni ozod qilib agar boy bo'lsam, qolganini pulini bunga berishim kerak. Keyin bu odam ozod bo'lib ketadi, to'lig'icha keyin menga qarz qoladi yarmiga. Agar men kambag'al bo'lsam, nima qilinadi?
qul bunga aytiladiki bu qolgan yarim ming ozod bo'ldi, man bitta xo'jayining sen yarim mingni ozod qildi, qolgan yarim mingni pulini narigi xo'jayiningga ishlab kelib berasan, bu sayl qildiriladigan qul. Endi o'sha sayl qildiriladigan qul xuddi mukotabdek bo'ladi Abu Hanifada deyapti. Aytaylik qulni narxi masalan 2000 bo'lsa, men o'zimni nasibamni ozod qilsam yarmini, mingni qolgan mingga unga qarzib qoldi-ku, o'sha mingni bir odam kafolatga olsa bo'ldi, mana shuni zimmasidagi ming menga kafolatga desa, nima deyapti Abu Hanifa rahimahulloh? Bo'lmaydi deyapti. Chunki bu ya'ni sahih qarz emas u. Bo'lmaydini sababi shu, sahih daim emas u. Sahih daim bo'lmagandan keyin uni dom qilishda iloji yo'q uni. Kafolatga, kafilga kama huwa o'tkazib bo'lmaydi uni. Kafildiki boshqa, buniki boshqa bo'lib qoladi. Allohu a'lam, sallallohu alayhi va sallam va nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in, va alhamdulillahi robbil alamin.